Bir erkak kishi uyga kelsa, xotini osh damlab o'tirgan bo'ladi erini kutib. Xotini san bilan gaplashadigan bir muhim gapim bor deydi xotiniga. Xotinini yoniga o'tirg'izib, xotin, mani sanda ko'nglim yo'q, san bilan man ajrashmoqchiman. Uni ko'ngli chunki boshqa bir ayolda bo'ladi. Keyin xotini ham o'ylab o'tirmasdan, mayli ajrashaman, lekin bitta shartim bor. Nima sharting bor? Shartim shuki, o'sha menga uylangan paytingizda uyni ichida mani ko'tarib yurardingiz. O'shanday mani yana bir oy sizga muddat ko'tarasiz, bir oydan keyin man siz bilan ajrashaman deydi. Shunda erkak ichida o'ylab turib, muammosiz man bilan ajrashaman deyapti. Nima bo'pti, bir oy ko'tarsam buni o'tadi ketadi deb o'shanday bir fikr xayol bilan shartiga rozi bo'pti. Shunda kunlardan bir kun o'sha xotinini ko'tarish marosimi boshlanibdi. Har kun kelib xotinni bir ko'tarib yerga qo'yib qaytib ketaverar ekan, kunni sanab ketaverib. Bir kun shu oxirgi kunlar yaqinlashganda xotiniga bo'lgan mehri oshib, xotinini 3 soat, 4 soatlab yerga qo'ymasdan faqat ko'tarib uyda yurib, xotini ham o'zini shunday bag'rini eriga topshirib, shunda kelib o'sha uni yo'ldan urgan ayol deymizmi, shu ayolga aytadiki, mani hech qanday san bilan turmush qurmayman, mani ajrashadigan hech qanday xotinim yo'q, man xotinimni sevaman. Shu bilan uyga xotiniga gul, farzandlariga kiyim kechak qilib uyga shunday borganida, xotinimni endi bir suyuntiraman deb shunday yotoqxonasiga kirganda, xotini erini kelishini ham kutmasdan joni uzilgan bo'ladi. Shunda qarasa yonida bitta qog'oz turibdi. Qog'ozni o'qib qarasa, man 1000 bor uzr so'rayman dadajonisi, sizni kutib turolmadim. Lekin mani niyatim sizga bir oy muhlat qo'yganligimni sababi, ertaga farzandlarimiz onam bilan otam bir-biri bilan hech qachon kelisholmasdan onam bechora oxiri o'lib ketdi degan fikrga kelmasin. Otam mani onamni qo'lida ko'tarib yurardi, shunchalik yaxshi ko'rardi-yu, lekin mana shu saraton kasalligidan onam vafot etdi deb mana shunday farzandlar siz haqingizda shunday fikrda yursin degan o'sha jumlalarni yozib qoldirgan ekan.